Oğlum. Nima senga ham bu hol yoqmadimi? Ya qo'ysangiz-chi dada, hamma yog'ni sotib yuborib. Shu menda ahvol emas. Men aytayapman, jiyan, qancha pul kerak senga, siqilmasang-chi. Bugun pul qo'lingda bo'ladi. Ha, bugun bo'pti. Mansab ketsa ishing bitmay qolarkan, qolarkan. Yetgan joyga qo'ling yetmay qolarkan, qolarkan. Do'stlarga ham so'zing o'tmay qolarkan, qolarkan. Gar puling bo'lmasa, puling bo'lmasa. Yoring ham kechmoq qarozi bo'larkan, bo'larkan. Hatto bolang senga qozi bo'larkan, bo'larkan. Ba'zi jigarlaring quvib solarkan, solarkan. Gar puling bo'lmasa, seni puling bo'lmasa. Zor qilmagin Xudoyim, egma yigit boshini. Shaytonga ergashmasin, qo'lla o'zing qo'llagin. Zor qilmagin Xudoyim, egma yigit boshini. Shayton yo'lin tutmasin, qo'lla o'zing qo'llagin. Pul bo'lsa do'st senga turdan joy solar, joy solar. Gar omading ketsa kulib jon olar, jon olar. Hattoki mayit ham ko'rdan kech qolar, kech qolar. Gar puling bo'lmasa, puling bo'lmasa. Kecha maqtab yurgan endi tosh otar, tosh otar. Mehr berganlaring qoningni totar. Qarindosh ham sinsang men simay o'tar, kim o'tar? Gar puling bo'lmasa. Allohu akbar. Allohim. Gunohlarimni kechir. Ahvolim juda ham og'ir. Mushkullarimni yechishga o'zing madad ber. Men mol davlat topibman. Seni borligingni unutibman. Bilib-bilmay qilgan gunohlarimni kechir. Allohim, o'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. Meni o'z holimga tashlab qo'yma, Allohim. Men gunohkor bandalarni kechir. Men pul topdim, obro' topdim. Hammasi sendan ekanligini unutib qo'ydim. Meni kechir, Allohim. O'zingdan o'zgaga muhtoj qilma. Allohu akbar. Xudoyim, egma yigit boshini. Shaytonga ergashmasin, qo'lla o'zing qo'llagin. Zor qilmagin Xudoyim, egma yigit boshini.
Şeytan yolun tutmasın, kolla özün kolla gel. Nahot tuproqchalik qadring qolmaydi. Pulsiz birovga ham yoqib bo'lmaydi. Ishon devonadan farqing qolmaydi. Gar puling bo'lmasa, puling bo'lmasa. Sizlarni bu yerga chaqirishimdan maqsad kimnidir ayblash, kimnidir ko'nglini og'ritish emas. Axir bu hayotda puldan ustun narsalar ham bor-ku. Hayotda shunday insonlar borki, bu insonlar yaxshilik qilayotganini birovga bildirmaydi. Yaxshilik qilsa, yolg'iz Alloh uchun qiladi. Balkim shular borligi uchun ham yer bizni ko'tarib yurgandir. Faqat bir narsani so'ramoqchiman, xolos. Meni pulim uchun emas, minayotgan mashinalarimu, obro' e'tiborimu, dang'illama imoratlarim uchun emas, o'zimni yaxshi ko'rishinglarni xohlayman. Sadoqatli do'st, inson sifatida. Aka, uka, ota, yo sevimli yor sifatida yaxshi ko'rishinglarni istayman. Bilib bilmay kimnidir ko'ngliga og'ir gap aytgan bo'lsam, kechiringlar. Men sizlarni juda yaxshi ko'raman.